Bugun bitta bemor keldi, 4,5 yil oldin лечение qilgan ekanmiz. 4,5 yil bemor yaxshi yurgan, bitta oddiy shu лечения miz bilan. Xochsimon payda uzilishi sizga aqa baqa tashlaydimi, tashlamaydimi, baribir operatsiya ko'rsatma. Tashlashini kutaman deydigan bo'lsangiz, birov asorati bilan ham shug'ullanishga, bir umrga dard orttirib olishga tayyor turavering. 1 yil ketar, 3 yil ketar, lekin o'sha vaqt davomida baribir siz yashaysiz, harakat bo'ladi. Tizza ichkarida millimetr darajada luft berib boraveradi, suyagingiz yemirilishiga, menisklar jarohatiga olib keladi. Birinchi darajali yirtilish bor, lekin tizzada bunday narsa. Har doim ham og'riq sababi menisk yirtilishi bo'lavermaydi. Eng to'g'ri yo'l shu bo'ladi. MRT diskingizni olib klinikamizga kelsangiz, ko'rib maslahatni beramiz, to'g'ri yo'nalish tanlab beramiz siz uchun. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan bemorlarimizdan kelgan 6 ta savolga javob beramiz. Bu savollar juda ko'p uchrab turadi. Birinchisi: doktor, onamni oyog'i qalchib ketgan edi, tabibga borib chiqib ketdi deb soldirganmiz. Shundan buyon tizzani yuqorisida shish bor, og'riq bor, 2 oydan buyon yaxshi bo'lmayapti. Ukol qilib sariqroq suv olganmiz, gematoma bo'libdi degan, operatsiya qilish kerak degan, lekin biz qildirmadik. Yurmasdan faqat yotibdi, lekin o'zgarish yo'q. MRTda pardasi yirtilgan degan, iltimos doktor, maslahat bering. Bu juda ko'p uchraydigan holat. Ayollarimizda bu misol yerga qalsroq o'tirib turganda yoki yo'ldan kesib o'tay turganda moshina kelib qolsa tezroq shoshilibroq yurib yuborganda yoki biron joydan bunday yengil sakrab o'tishganda oyoqda qars etgan ovoz chiqadida, undan keyin oyoqda kuchli og'riq paydo bo'lib qoladi. Bunda tizza bo'g'ini medial menisk payini o'sha orqa ildiz qismi ko'pincha uzilgan holatda chiqadi. Endi, конечно, bu yerda MRTni ko'rish kerak eng avvalo, bemorni oyoq o'qini ham ko'rish kerak. Shunga qarab turib и bemorni yoshi, tana vazni ham ahamiyati katta. Bu yerda bittagina buni dorini qilish kerak yo buni operatsiyani qilish kerak degan xulosa yo'q, lekin ko'pincha aytganimdek 10tadan yettita, sakkizta odamda shu holat, shu shikoyat bilan kelganda medial meniskni orqa ildiz qismi uzilgan chiqadi, oyoq o'qida варусный deformatsiya, ya'ni tashqariga qiyshayish keladi va bunaqa holatda ko'pincha operatsiya taklif qilamiz. Lekin, конечно, operatsiyasiz bitadigan holatlar ham bor, ya'ni konservativ dori darmon, tizzaga ukollar bilan davolanib ketadigan holatlar ham uchrab turadi, yo'q emas. Shuning uchun bu holatni eng avvalo yaxshilab tekshirib, bemorni o'zini oyoqlarini tekshirib ko'rish kerak, o'shandagina to'liq maslahat va xulosa bera olamiz. Ikkinchi savolimiz bemorlarimizdan kelgan: salom aka, bir oy oldin futbol o'ynab oyog'imni burib oldim, shunda shish bo'ldi, ukol ham oldim, lekin hali ham tizzam bukilganda g'irchillab og'riydi, pay uzilishi bo'lishi mumkin. Albatta, tizza futbol o'yini paytida qals harakatlar juda ko'p bo'ladi, chunki futbol qizg'in o'yin, siz o'zingiz ham qizishib ketgan bo'lasiz. Undan tashqari соперник lar ham, misol uchun, qals harakatlar qilib yuborishi mumkin to'pga talashganda. O'shanda tizza yonga удар hisobiga yoki noto'g'ri qadam tashlaganingizda yonga, ichkariga qayrilib ketib qolishi mumkin yoki qals burilib yuborganingizda oyoq spiralsimon burilib ketib qolishi mumkin. Shu holatda oldingi xochsimon bog'lam va menisk paylarimizga anchagina katta нагрузка keladi va ular albatta uzilishi, jarohatlanishi mumkin. Jarohatlanishlar har xil turda bo'ladi. Misol uchun, medial menisklarda, lateral menisklarda birinchi va ikkinchi darajali jarohatlarni da konservativ davolash mumkin, ya'niki ma'lum bir dori darmonlar, og'riq qoldiruvchi yallig'lanishga qarshilar, bundan tashqari ma'lum bir fizik нагрузка lardan, sport mashg'ulotlaridan cheklash orqali oldingi xochsimon bog'lamni ham 25 foizgacha uzilishi, ya'ni qisman, prям qisman uzilishini mayli qoldirsak bo'ladi, lekin 50 foizga uzilgan bo'lsa ham уже operatsiya ko'rsatma hisoblanadi. Shuning uchun bu holatda paylarda jarohat bo'lishi mumkin. Sizda albatta birinchi o'rinda MRT qilib tekshirib, to'liq xulosaga ega bo'lib olish kerak. Ana undan keyin davolaymizmi yoki operatsiya qilish kerakmi, o'sha xulosaga kelamiz. Uchinchi savolimiz bemorlarimizdan kelgan: doktor, salom, o'ng oyog'imda 2 haftadan beri shish bor, issiq bosganda og'riq kamayadi, lekin yana qaytadi. Ultratovush qildirganimda pay cho'zilgan dedi. Bunga faqat fizioterapiya yetadimi yoki operatsiya kerakmi? Eng avvalo УЗИ, ya'ni ультразвук, bu hech qanday effektga ega emas tekshiruv hisoblanadi. Agar biz bir 50-60 yil orqaga qaytganimizda mayli edi, to'g'risi gap. Hozir shuncha MRT apparatlar bor. Eng avvalo yaxshi MRT apparatga, 1,5 teslali, beshta proyeksiyani oladigan MRT apparatga borib, tizzingizni MRT qilib ko'rib olish kerak. Bundan tashqari issiqlik bor deyapsiz, revmafaktorlaringizni ham bitta ko'rib qo'yish kerak. Ana undan keyin siz bilan gaplashsak bo'ladi. Pay cho'zilgan bo'lsa, ha, fizioterapiya va yallig'lanishga qarshi dori vositalar, местный o'sha мазь, kompress, туда-сюда yetadi. Lekin agar pay jarohati kuchliroq bo'lsa, chunki bekordan bekorga shish paydo bo'lmaydi, oldin yaxshilab tekshirib olish kerak. Pay jarohatlari chuqur bo'lsa, suyakda qanaqadir yemirilish holatlari yuzaga kelgan bo'lsa yoki sizda o'zingiz bilmaydigan qanaqadir revmatik kasalliklaringiz bor bo'lsa, o'shalar xuruj bergan payti bo'lsa, ularni albatta yaxshilab davolash kerak. Shuning uchun maslahatim: keling, iloji bo'lsa o'zingiz tomonda yaxshilab MRT qildiring, bo'lmasam kelsangiz bizda MRT bor, tekshirib ko'rib maslahatni beramiz. Shu o'rinda misol uchun bitta. Holatni keltirib o'taman. Bemorlarimizda bir necha marta man shu holatni kuzatganman. Yengil shish, og'riq bo'ladi. MRT qilganimizda hech qanday paylarda jarohat yo'q. Yengil o'sha tizzada suv to'planishi, shu shamollash bor. Yengil o'sha Artaksan, Nimisil порошок lar, oshqozonga Nolpaza, bo'g'imni ichiga bitta Betaspan depo, bo'ldi. Местный demikisli kompresslarimiz, гепариновый мазь и все. Hammasi zo'r, kasal yaxshi, muammodan qutuldi. Misol, bugun bitta bemor keldi, 4,5 yil oldin лечение qilgan ekanmiz. 4,5 yil bemor yaxshi yurgan bitta oddiy shu лечения miz bilan. Endi bor shunaqangi holatlarki, shish, og'riq, MRT qilsak, разрыв, medial meniskda yirtilish uchinchi darajali va suyakni yemirib turgan holatda. Pay suyakni yemirgan sari, tirnagan sari suv chiqadi, sinovit va shuni hisobiga shish bo'ladi. Operatsiya qilgan vaziyatlarimiz ham bo'lgan. Shuning uchun ham eng avvalo to'g'ri tashxis, to'g'ri yondashuv eng kerakli narsa. To'rtinchi savol. Assalomu alaykum. Manga menisk yirtilgan deyishdi, lekin oyog'imni oxirigacha bukib ocholmayman. Yurganimda ozgina qars etib ketadi. Bunga jarrohlik qilinmasa, keyinroq yomonlashadimi? Albatta. Chunki sizda qarsillash bor, oxirigacha bukib ocholmayapsiz, og'riq bor. Bu katta ehtimol, hali man sizni MRTingizni ko'rmadim diskini, lekin katta ehtimol bilan bir 80-90% уверен man, sizda operatsiya ko'rsatma bor. Yana MRTingizni va o'zingizni holatingizni ko'rganimizdan keyin gaplashamiz. Beshinchi savolimiz. Assalomu alaykum aka, manda pay uzilish dedi, xochsimon payni bittasini, lekin oyog'im u yoq bu yoqqa tashlagani yo'q. Va boshqa doktorimga kirdim, u menisk dedi. Shunga o'ylanib qoldim. Bu travmaga 75 kun bo'ldi, lekin oyog'im oxirigacha bukilmaydi, ozgina og'riq bor. Oho, xochsimon payni uzilishi sizga aqa baqa tashlaydimi, tashlamaydimi, baribir operatsiya ko'rsatma. Tashlashini kutaman deydigan bo'lsangiz, birov asorati bilan ham shug'ullanishga, bir umrga dard orttirib olishga tayyor turavering, chunki нестабильность kelib chiqqunicho'r o'sha собственная связка надколенника, ya'ni sondan o'sha tizzan qopqog'iga keladigan paylar, undan tizzan qopqog'idan boldirga o'tadigan paylar, yon paylarimiz hammasi bo'shashishi kerak. Ya'ni misol uchun, sizda bir marta крестообразный связка da travma bo'ldi, uzildi, o'sha bitta qaltis harakatingizda tizza chiqib keldi, doq doq. Siz undan keyin o'sha tizzaga ishonchingiz kamayib boradi. Любой joyda o'sha travma olgan tizingiz emas, ikkinchi tizingizni qo'yishni boshlaysiz va соответственно o'sha harakat, нагрузка bermaganingizdan keyin o'sha tizingizni mushaklari ozib boradi, o'sha oyog'ingiz ozib boradi va o'shanda нестабильность kelib chiqadi. Bunga bir yil ketar, 3 yil ketar, lekin o'sha vaqt davomida baribir siz yashaysiz, harakat bo'ladi. Tizza ichkarida millimetr darajada luft berib boraveradi, suyagingiz yemirilishiga, menisklar jarohatiga olib keladi. Oxir oqibat siz 3 yildan keyin nimaga erishyapsiz? Полный son va boldir mushaklaringizni, боковой связка lar, собственная связка надколенника laringizni atrofiyasi, suyaklarda artroz, menisklar jarohati va qo'shimchasiga o'sha travmangiz, oldingi xochsimon bog'lamni uzilganligi. Lekin siz hozir o'sha oyog'ingiz hali chiqib, hali o'ynamasdan oldin ПКС ni tiklab qo'ydingiz, sizda yutuq juda katta bo'ladi. ПКС o'zini tikladingiz, все, menisklaringiz sog'lom qoldi, suyaklaringiz yemirilmagan qoldi, mushaklaringiz atrofiyaga uchramadi. Siz juda ham tez tiklanib ketasiz va asoratlarga duch kelmaysiz. Shuning uchun ham ПКС uzildimi, kutishni keragi yo'q tizza o'ynaqa bo'lib qolishini, сразу operatsiya haqida o'ylash kerak. Mani taklifim har doim shu: ПКС uzilgan, ya'ni oldingi xochimon bog'lam uzilgan, operatsiya 100%. Oltinchi savol. Assalomu alaykum. Sportchi bo'lganman, kurash. Travmatologiya institutiga bordim. Toshkent shahardagi operatsiyasiz tuzalmas ekan deyapti. Tashxis menisk yirtilishi. Rozi bo'laymi? Ikkilanib qoldim. Agar menisk yirtilishi uchinchi daraja bo'lsa, sizga og'riq yuzaga keltiradigan bo'lsa, harakatda cheklanish yuzaga keltiradigan bo'lsa, ha, albatta. Lekin menisk yirtilishi birinchi daraja, ikkinchi daraja. Hozirgina bitta bemorni ko'ryapman. 26 yoshli bemor, aktiv sport bilan shug'ullanadi, bodybuilder. Meniskida birinchi darajali yirtilish bor, lekin tizzada bunday narsa, har doim ham og'riq sababi menisk yirtilishi bo'lavermaydi sportsmenlarda ayniqsa. Misol uchun, o'sha bemorda qaysidir kun o'ta прям интенсивный, katta kuch bilan shug'ullanganda tizzani o'sha ko'zini payi bo'ladi, sondan tizza qopqog'iga birikib ketadigan soni to'rt boshli muskulini payi, ya'ni сухожилие четырехглавой мышцы бедра. Mana shu payda tendinit bo'lib qolgan, jicha нагрузка kelib, o'sha pay yallig'lanib, tortishib, растяжение bo'lib, yallig'lanib qolgan. Shuni hisobidan og'riq yuzaga kelyapti. Shuning uchun ham eng avvalo, agar menisk yirtilay turgan bo'lsa, endi siz yozmabsiz lateral yoki medial, xullas, menisk proyeksiyasida og'riq bo'lib, o'sha нагрузка paytida og'riq berib turgan bo'lsa va o'sha uchinchi darajali bo'lsa, ha, operatsiya qilish kerak. Lekin sizni og'rig'ingiz menisk proyeksiyasida emas va разрыв ingiz ham bir ikki. Unda muammoni sababini boshqa joydan izlab ko'ring, maslahatim. Eng avvalo MRTni tashlang, onlayn konsultatsiya qilib beramiz, maslahatni beramiz yokida klinikamizga keling. Eng to'g'ri yo'l shu bo'ladi. MRT diskingizni olib klinikamizga kelsangiz, ko'rib maslahatni beramiz, to'g'ri yo'nalish tanlab beramiz siz uchun. Guruch kurmaysiz bo'lmaydi deganimdek, biza oramizda ham, travmatolog ortopedlar orasida ham MRTni yaxshi o'qiy olmaydigan vrachlarimiz ham bor, afsuski. Eng ko'p bizda muammolardan biri oldingi xochsimon bog'lam jarohatini o'qiy olmaslik, ko'ra olmaslik. Har doim MRT diskini ko'rish kerak. Real case, misol, kecha manda bitta bemor kelyapti, 30 yashar yigit kishi, bir yilcha oldin travma olgan, tizzasi ichkariga qayrilib ketgan, Toshkonda zo'r bitta klinikaga, nufuzli klinikaga uchrayapti, MRT qildiryaptida. Ertaga tashxis: oldingi xochsimon bog'lam jarohati yo'q, lateral meniskda yirtilish bor, o'shanga лечение, и причем лечение uchinchi darajali yirtiqqa. To'g'ri, bitta plyus tomoni, bemorda нестабильность bezovta qilmayapti, ya'ni tizza yonga ja chiqib ketgani yo'q. Но anamnezida bemor tarixda bir yil oldin chiqqan, undan keyin yana повторный chiqqan. Bemorda ozgina og'riq, sal uvishish bor, xolos, ya'ni прям реально katta problemasi yo'q. Bemorda bitta xursand bo'ladigan tomoni shu. Lekin bemorda kelajakda yomon og'ir nimalar kutyapti, sababi ПКС rostdan uzilgan 100%, латеральный meniskda продольный разрыв bor, вертикальный yirtilish bor orqa shoxida. Bu travmatolog ortopedlar mani ko'ray turgan bo'lsalar, juda yam yaxshi bilishadi. Oldingi xochsimon bog'lam uzilganda, o'sha tizza bitta chiqib kelganda, lateral meniskni sidirib yuboradida, katta boldir va son suyaklarida ushib, ya'ni zaxayish, ezilish, lateral meniskda yirtilish paydo bo'ladi. Bemor klassический oldingi xochsimon bog'lam uzilishi. Endi man bemorga operatsiya kerakligini tushuntirib olgunimcha ancha vaqtim ketdi, chunki u bemorni gipnozlab bo'lingan Toshkonda: "Sanga hech qanaqa operatsiya kerak emas", unaqa bunaqa. Endi tasavvur qilinglar, o'sha bemor 30 yoshda 35 yoshgacha yashadi, ungacha нестабильность hisobiga lateral menisk, medial menisk hammasi yirtilib ketdi, bo'g'imlarda artroz yuzaga keldi. O'shanda o'sha vrach nima deb javob bera oladi shuncha asorat orttirib olganiga? Лучше kasallikni oldini olaylik. O'sha man лишь бы operatsiya qilib olish emas, lekin rostdan ham o'sha 30 yashar balada operatsiya ko'rsatma borku, operatsiya qilinsa, hozirgi momentda o'sha bola kelajakdagi artrozlardan saqlanib qolgan bo'lamiz. Shuning uchun eng avvalo MRTni to'g'ri o'qiy bila oladigan travmatolog ortopedga murojaat qilish kerak. Diskini ko'rib, досконально ko'rib tashxis qo'yadigan, to'g'ri yo'nalish tanlaydigan vrachga uchragan ma'qul. Bor holat rostdan лечение bilan bitadigan, bor holat operatsiya qilish kerak bo'ladigan, uzoqda o'ylab bo'lsa ham. Shuning uchun to'g'ri yo'nalish tanlanglar. Agar sizda ham shunga o'xshash sizni qiynayotgan, javobini topolmayotgan savollaringiz bo'lsa, marhamat, izohlarda yozib qoldiring, biz sizlarga javob beramiz.